Karate. Dzyudo so'zining ma'nosi. Yumshoq yo'l. To'g'ri. Dzyudo vatani. Xitoy. Dzyudoda boshlash ishorasi. Hajmi. Dzyudoda to'xtash ishorasi. Hajmi. Ha, Mate. O'zbekistonlik birinchi olimpiada chempioni. Diyara Keldiyor. Dzyudo belbog'i. Obi. Juda qora belbog'dan oldingi belbog'. Kuch. Jigarrang. Jigarrang belbog'dan keyingi darajadagi belbog'. Qora. Dzyudo bo'yicha ikki karra jahon chempioni. Dzyudo to'xtash ishorasi. Mate. Dzyudo sport asoschisi. Dzyudo sporti vatani. Keyingisi. Dzyudoda oq belbog'dan keyingi darajadagi belbog'. Sariq. To'g'ri. Dzyudo vatani. Karate. Dzyudoda boshlang'ich belbog'. To'g'ri. Dzyudo vatani. Yoqtirgan usulingiz nomi. Belbog'ingni darajasidan keyingi darajadagi belbog'. Yashil. Dzyudoda to'xtash ishorasi. Mate. Mate.